Nima uchun bizda futbolchilarning maoshini bermasa ham ular indamay to'p surishda davom etadi? Bu o'zbekchilikmi? O'tgan yilgi qarzdan 50% to'lab berishdi. Agar atkir pitilni olmoqchi bo'lsang, mana bu pulingdan kechib ketdi degan vaziyatlar ham bo'lganda, xo'p, odil o'sha gapni ko'rib, bilib turib pul bilan chiqib keldimi yoki o'zini kuchi bilan chiqib? FIFA ichki nizolarga aralashmaydi. Shartnomani mana bu bandi bo'yicha to'lamayman deydi. O'zbekistondan senga 10 so'm pul beryapti. Vietnamdan 7 so'm pul beryapti. Hozir O'zbekistonga kelgandan keyin bu yerda pul yo'qligini bilishadi. Buxoroga o'xshab 7 oy choyda pul olmadi. Uyda oila, bola chaqa bor, nimadir yeyishingiz kerak. Moliyaviy ahvolimiz yo'l qo'ymaydi. Hozir hamma pul yig'asizlar, 2 yildan keyin ketib olasizlar deganlar ham bo'lganda, u rahbarlar ham yo'q endi. Qanaqa xato o'tkazibdi Jasur Jaloliddinov? Jasur Jaloliddinov undan keyin o'sha Lokomotiv klubidan hujjatlarni olish jarayoni ham qiyin bo'lib ketdi. Sen kerakmi, bosh og'rig'i deb bo'pti, men qilmasam kim qiladi? Agentlik shartnomasi juda bir vahshiy, qo'rqasiz. Ya'ni qanaqa? Ya'niki qullik shartnomasida.